быстрей. Стали звезды на год взрослей, лист сорвался с календаря. Но не стоит грустить зря, и не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, qadri baland qadrdonlarimiz. Olisdagi va shu yerdagi vatandoshlar, barchangizga xayrli kech tilagan holda biz bugungi o'z reportajimizni boshlaymiz. Bugungi reportajimizda Nuriya opamizni 19 yoshlar bilan tabrigu muborak o'tkazamiz. Albatta, o'zlari Rossiya devlarida ish faoliyatlarini olib bormoqda ekanlar. Barcha oila a'zolari bilan o'sha yerda ekanlar. Bitta shu yerdan onajonlari Sayyora onamdanlardan. O'zbekiston diyorlaridan va qolganlari Rossiya diyorlaridan turmush o'rtoqlari Elyor akam va ayajonlari Xurshid opam, xolajonlari Zamira opam va akajonlari Faridun aka va ukajonlari Nuriddin nomidan. Aytalarki, yaqinda bizni yaqin insonimizni tug'ilgan kunlari, u kishini tabriklab qo'yishimiz kerak, unda xursand qilishimiz kerak. Juda yaxshi ko'ramiz. Alloh har doim o'z panohidan sirib yursin. Albatta, ayajonlari aytdilar, o'g'lim bilan qo'shaqarib baxtli bo'lib farzandlarni tagida qolaversinlar. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring, qolaversa yaqinlaringiz, biz o'zimiz jamoamiz nomidan sizni tabriklaymiz. Nuriya 19 yoshlarni qarshi olibsiz, 19 bahorlarni qarshi olibsiz. 119, 129 yoshlarga kirib yuring. Albatta, mana shu oila a'zolaringiz har doim siz bilan birga bo'lsin. Boshingizga hech qachon dard tushmasin. Umringiz uzoq bo'lsin. Albatta, bugungi barcha yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlarimiz bari siz uchun. Sizni kayfiyatingizni ko'tarishchi bugun sizni kuningiz. Bugun xursand bo'lib yursangiz bo'ladi, tug'ilgan kuningiz. Albatta, barcha sog'lik, salomatliklarni sizga tilaymiz va yaqinlaringiz nomidan ikki qator dil izhorlari bor, albatta oila a'zolaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizda insonlarni ko'proq yaratsin. Keraksiz insonga aylanmang aslo. Keraksiz bo'lishdan asrasin Xudo. Baxtu saodatdan etmasin Xudo. Kulib yuring, kulishdan qismasin Xudo. Bahor chechaklari bo'lsin arvomonsiz, nurli insonsiz, baxtli begumon. Bayramlar qutlayman, bo'ling shodumon. Har kuningiz bo'lsin she'rlar atalganda, albatta oila a'zolaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Ilohim, sog'-omon O'zbekiston diyorlariga qaytib keling. Albatta, 20 yoshlaringizni mana shu o'zimizni yurtimizda kutib olish nasib ro'zi oilasi deymiz. Barcha yaxshi tilaklar siz uchun. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabrigu muborak bo'tamiz. Sog'-salomat bo'ling. Yagon xabar